Rasulullohga nomamiz. Yo Rasululloh, sizga Allohning beadad salovat va salomlari bo'lsin. Assalomu alayka ya Rasululloh. Assalomu alayka ya Habibulloh. Siz biz dunyoga kelmay turib, ashoblarimni sog'indim deya yo'qladingiz. Bizni Havzi Kavsar yonida kutgum deya tark etdingiz. Yo Rasululloh, biz ham sizni ko'rmay sevdik. Ovozingizni bir bora eshitmay sizni sog'indik. Xushbo'y iforingizni tuymay sizga mushtoq bo'ldik. Qo'lingizdan tutib bay'at bermay sizga iymon keltirdik. Farzandlarimizga sizning go'zal ismingizni qo'ydik, yo Habibulloh. Ko'rmasdan sizni sevdi bu qalbim. Vasfingizga ojiz tilim. Sizga bo'lsin jonim fido, habibim. Qiyomatda gunohkor holda to'plansak, ummatim dermisiz, yo Rasulim? Siz bahorim, ko'rar ko'zim, siz kecham, siz kunduzim. Sizga salovat aytar tilim, ummatim dermisiz, habibim? Har safar sizga salom va salovat yo'llar ekanman, qalban alik olganingizni his etaman. Olamlar Robbi sizni, ey habibim, siz ulug' xulq uzradursiz deya madh qilmoqda. Agar butun insoniyat xulqlari bir joyga jamlansa, sizning go'zal xulqingizga yetmas. Yo habibim, siz ashobi kiromlaringizni juda yaxshi ko'rardingiz. Ularning ham sizga bo'lgan sadoqatlari beqiyos edi. Sahobalaringizning sizga bo'lgan muhabbatlari yo'lida har qanday olov, har qanday ta'na, qalblariga otilgan tikonlar ularga ta'sir ham qilmagan. Yo Rasululloh, dengiz tubidagi chig'anoq o'z durini saqlagani kabi siz islomni zarracha gard yuqtirmay bizga yetkazib berdingiz. Biz esa bizni kechiring. Zang bosgan qalbimizni sizga tortiq qilishdan uyalyapmiz. Tushlarimizga kiring deymiz-u, ammo sizni ko'rsak sizga aytadigan gaplarimiz, dardlarimiz bormikan o'zi? Sizga aytmoqchi bo'lgan gaplarimizni duru marvarid, injular bilan bezasak-da, bu ta'riflarimiz sizga loyiq bo'la olarmikan? Sizni bor vujudim bilan sevaman deymiz-u, lekin sizning muborak nomingizni eshitganimizda yuraklarimiz yonmasa, ko'zlarimiz namlanmasa, qanday qilib sevishimizni da'vo qilishimiz mumkin? Sizning sharofatingiz bilan biz ummatlar ichra eng yaxshi ummat bo'ldik. Payg'ambarlar ichida ummatiga eng mehriboni siz, yo Rasululloh. Siz butun insoniyatga risolatni yetkazishda ko'p aziyat chekdingiz. Hatto eng yaqin qavm qarindoshlaringiz sizdan yuz o'girib, sizning eng yovuz dushmanlaringizga aylandilar. Yolg'iz qolganingizda mahzun bo'lardingiz. Makka mushriklari sizni himoyasiz qolgan deb masxara qilardilar. Mushriklar sajda paytingizda muborak boshingizga najosatlar sochdilar. Siz sajdada uzoq turib qoldingiz. Sevikli, mehribon jajji qizingiz Fatima ko'zlarida qatra yoshlar bilan yugurib kelib, mehr to'la yumshoq qo'llari bilan boshingizni silab siypaladi. Siz qizingizning yig'layotganini ko'rib yuragingiz og'rindi. Siz Fatimani yig'lama qizim, bu ishlarni bilmay qilishyapti deb yupatmoqdasiz. Bu muborak boshingizga jonimiz fido bo'lsin, yo Rasululloh. Barcha insonlarga saodat ne'matini yetkazish maqsadida Toifga otlandingiz. Ularni ulkan azobdan qutqaradigan abadiy saodat va rahmat yo'liga chaqirdingiz. Ammo ular kibrlari sabab buni xohlamadilar. Qullar va yosh bolalarni o'rtaga qo'ygancha haqoratlar, toshlar otib quvib soldilar. Ko'nglingiz og'rib ortga qaytdingiz. Yo Rasululloh, ko'z yosh to'kmoqdasiz. Ko'nglingiz og'rindimi? Yolg'izlanib qoldingizmi? Sizga jonimiz fido bo'lsin, yo Rasululloh. Barcha payg'ambarlarning qaytarilmas duosi bo'lgan. Ular duolarini hayotlik chog'larida ishlatishgan. Ammo siz esa Toif sig'dirmay quvib solganida ham, Makka ahli quvganida ham, mushriklar ko'nglingizga ozorlar berganlarida ham, ne zulmlarni ko'rganingizda ham ummatim, ummatim deya bu duoyingizni qiyomatga hamma o'zimning jonim deya ovora bo'ladigan, payg'ambarlar ham izdoshlaridan qochadigan kunga olib qo'ydingiz. Rasululloh, sizni juda sog'indik. Bizga sizning kelajakda mening shunday ummatlarim borki, ular mol-u avlodlardan kechib bo'lsa ham meni bir bora ko'rishga mushtoq bo'larlar. Men ana o'sha ummatlarimni ko'rishni istardim degan so'zlaringiz tasalli beradi xolos. Yo Rasululloh, sizning shafoatingizdan umidvormiz. Allohim muborak qo'lingizdan Kavsar suvini ichishimizni va siz bilan jannatda birga bo'lishimizni nasib etsin. Assalomu alayka yo Rasululloh. Assalomu alayka yo Habibulloh.